Avvalambor assalomu alaykum azizlar. Alloh nazarda tushgan ushbu xonadonga barchalar xush kelibsizlar. Kiyotora bizam sizga baxt tilaymiz. Ilohim Allohdan ahli sog'lik, ahli solih farzandlar tilaymiz. Sizlardan to'ylarga xizmat qilish barchamiz janasib qilsin. Shukrchiliklarning iltimoslariga, talablariga, shu bo'yda o'ykalarimiz talablariga bir qo'shiq qilganmiz. Shu qo'shiqni aytib beramiz. Kiyotora tabrik sifatida baxt tilaymiz. Qo'shiqni tirib turasiz. Boraman men hozir. Tayyorlab. Qishqovurib o'chirolmas yuragidan olovni. O'zga yurtning yigitiga aslo bermas jilovni. Pishirishda teng kelolmas hech kim unga palovni. O'zbegimning yigitlari o'zbegimning yigiti. Uylanmoqqa shoshilma ukam, uylanmoqqa shoshilma ukam. Bo'ydoqlikning gashtini sur yotib, nima foyda uylangan bilan qizlarga gap otib qolib. Uylandingmi ishchadoq ukam, uylandingmi ishchadoq ukam. Ketolmaysan hech qachon qochib, hech shoq qissalar gaplar otganda qolaverasan og'zingni ochib. Uylangandi uylangandan so'r, har kuni savol, har kuni javob. Ishonmasan uylangan oshlingni qulog'ini kir. Uylangandan bittasi o'zim. Bela qulosim. Uylangandan bittasi o'zim. Nima qilay sochga tushdi oq. Bilganimda chiriy yigit so'zim. Bir umrga o'tardim bo'yda. Bo'yda ukam gap so'zlardan rosa kuydi. Yaxshi ko'rgan qizingga so'zing sovuq bo'ldi. Bo'yda ukam gap so'zlardan rosa kuydi. Yaxshi ko'rgan qizingga so'zing sovuq bo'ldi. Kelin tomon uy ko'rdiga kelib ketdi. Mana shunday bo'lib qo'ygan bo'lib ketdi. Mahalla ko'yi qachon deya ko'p so'rashar. O'zbegimning hovlisiga to'y yarashar. Jo'ralari bir bo'riga sanchir ekan. Kiyov ko'raman ufot ko'rgan. Bizlarga ilk visol tuni irim bo'lar. Yusta asal oyidan ham shirin bo'lar. Bugun erta pasro. Bugun erta kampirlarning uyqusi yo'qdi. Buni esa ikki yoshga farqsiz yo'q. Kelin kiyov yonar misol olovida. Yuzlar ham yorib bo'lsin el oldida. Intiq bo'lma choyda turgan shamaga yam. Shunday to'ylar nasib qilsin uylanmagan bo'ydoq bo'ydoq ukalarga ham. Qo'sha qalib mahli bo'ling. Marhamat joylarga.